assalomu alaykum ustoz yuzimga buzar chiqadi tahorat olib yuzimni sochiq bilan artganimda husnbuzarlar shilinib yiring aralash qon chiqadi keyin shu joydan ma'lum muddat suyuqlik chiqib turadi bu holatda tahorat o'tadimi bismillahir rohmanir rohim husnbuzar va shunga o'xshagan yara chaqalar bo'lganda u yara chaqalar yorilib uning ichidan qon yo yering oqib chiqsa oqib chiqib o'zini chiqqan joyidan boshqa joyga o'tadigan bo'lsa bu albatta tahoratni sindiradi mana shunday holatlarda agar husn buzar yoki ya boshqa yara chaqa shilinib ketgan bo'lsa undan oqadigan qonni yoki yeringni to'xtatish kerak to'xtatib undan keyin tahorat qilib o'qish kerak agar buni qoni to'xtamaydigan bo'lsa sohibi uzr sifatida namozni vaqti kirgandan keyin u oqib tursa ham namoz o'qisa bo'laveradi bu odam sohibi uzr bo'ladi shu o'rinda bitta masalani zikr qilib o'tamiz azizlar bizning hanafiy mazhab ulamolari aytadilarki insonni tanasidan chiqqan har qanday najosat tahoratni sindiradi oldi orqa yo'ldan chiqqan najosat tahoratni sindiradi bil ittifoq to'rtta mazhab bunga ittifoq qilgan lekin bizning hanafiy mazhab ulamolari o'sha oldi va orqa yo'ldan najosat chiqqanligi uchun tahorat sinadi endi shu najosat tananing boshqa joyidan chiqsa ham tahoratni sindiradi degan qoidani ishlab chiqishgan shuning uchun qo'l kesildi yo jarohat bo'ldi qon najosat oquvchi qonni alloh taolo harom qilgan yering shu qondan paydo bo'lgan najosat mana shu shundoq chiqib o'zini joyidan oqsa bu tahoratni sindiradi chunki oldi orqadan chiqadigan narsalar najosat bo'lganligi uchun tahoratni sindirgan edi bu qiyosiy dalil endi hadisdan ham dalil bor doru qutniyda bir hadis keladi al vuduu minkulli dain har bir oquvchi qondan tahorat bordir degan hadis bor rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ba'zilar bu hadisni sanadida zaiflik bor deydi lekin bunga o'xshagan boshqa hadislar bo'lganligi uchun bu ehtiyot ustiga qurilib shariatning ruhiyatiga to'g'ri kelib qiyosga to'g'ri kelinganligi uchun bu hadis olinaveradi sahihul buxoriyda bitta hadis keladi hazrati oysha roziyallohu anhu onamizdan rivoyat qilinadi fotima bin hubaysh roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radi ey ollohnin rasuli man istihoza qoni ko'radigan ayolman istihoza degani ayollardan o'sha şey kasallik qoni kelib turadi shamollash yo boshqa natijasida kasallik qoni kelib turadi man istihoza ko'radigan ayolman ho'p man poklana olmayman man o'sha paytda şey namozlarimni tark etamanmi dedilar shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki agar seni hayzing kelsa hayzing kelsa namozni to'xtatasan hayzing to'xtasa namozni davom ettirasan deb haligi istihoza qonini alika irqun bu tomirdan keladigan qondir o'zingdan najosatni ketkazasan va tahorat olasan va namoz o'qiysan deganlar irq degani tomir degani demak tomirdan keladigan qon tahoratni sindirishligiga mana shu dalil u ayolni deylik farzand dunyoga keladigan o'sha bachadonidan keladimi o'sha yerdagi tomirdan keladimi boshqa tomirdan keladimi buni farqi yo'q demak qon tomirdan kelgan qon tahoratni sindirishliga hanafiylar mana shu hadisni dalil qilishgan endi yana bitta narsani bilib qo'yaylik hanafiy mazhabi ko'proq ibodat masalasida ehtiyotni oladi misol uchun oquvchi qon tahoratni sindiradi deb bir kishi tahorat qilsa oquvchi qon deylikki tahoratni sindirmasa misol uchun shu odam gunohkor bo'ladimi tahorat ustiga tahorat qilsa gunohkor bo'ladimi bo'lmaydi endi oquvchi qon tahoratni sindirsa bu tahorat qilib namozini o'qigan bo'lsayu kimdir tahorat sinmaydi deb namoz o'qib namozi namoz bo'lmagan bo'lsa bu odam qiyomatda malomatda qoladimi malomatda qoladi